Salom do'stlar, mening ismim Dripot. Mening yangi videomga xush kelibsizlar. Bugun biz Poppy Playtime degan o'yin, qo'rqinchli o'yinda o'ynaymiz. Va bu o'ta kechqurun, o'ta emas u. Endi kechqurunda o'ynaymiz. Ana 8 mana 10dan 20. Почти 20:19 ekan. Bir minut qolibdi-ku. Bu boshlaymiz. Bu mana kim? Uzr, men sizlarga Vizrestda ko'rsatmoqchi edim, lekin ko'rsata olmadim. Chunki meni vaqtim yo'q, uncha vaqtim yo'qda. Qachon translyatsiya chiqaraman, undan keyin Vizrestda ko'rsataman bir yo'la. O'y. Bu Playtime haqida translyatsiya chiqaramiz. Xo'sh. Hayvonga qarshi solib qo'yamiz. Qo'rqinchli bo'lmasligi uchun kodni bilaman. Xo'sh, endi mana ko'rib o'tiramizda. Mana shu tugagandan keyin mana qo'lni olamiz. Tushunarli, men tushunib bo'lganman. Do'stlar, meni bu o'yinda endi o'ynayapti deb o'ylamanglar. Men bu o'yinda birinchi qismini ham, ikkinchi qismini ham, uchinchi qismini ham o'tib bo'lganman. Birinchi qismi mana shu 2025-yil yaqinda chiqdi. 2025 mi 2024 mi bir nechadan chiquvdi xullas. Xudo xohlasa men ularni translyatsiya qilib chiqarishga harakat qilib ko'raman. O, mana qo'lni ham oldik. Bir tasavvur qilinglar-da, mana shu qo'l haqiqiy hayotda bo'lib qolsa-ya. Masalan, maza bo'lardi-yu, kimdandir bo'lib qolsa. Загрузка bo'lyapti hozir, endi tezroq ochilsa-yu. Hagi vagini ko'rsak. Ko'rishmaganimizga ham ancha bo'ldi-ya. Men bu o'yinda o'ynamaganimga ancha bo'ldi, xullas. Men bu o'yin professional bo'lib ketganman. Kalitni olamiz, mana yoqqa kiramiz. Uzr, men necha horib bo'lganman. Ha, shunaqa bagam bo'lib qoladi. Nima bu o'tmayapti? Tushunmadim. Playtime nima qorishdi ular? Nima bo'ldi? Hozir yo'qolib qoladi. Anaqa bolalar men turist bo'lib qolganimni men jinni bo'lib qoldim, lekin darrov o'tadi. Ana kimni qo'li? Mabodo meniki emasmi? Yo'q, meniki emas ekan. To'g'risi jinni bo'lib qoldim, darrov to'g'risi. Bitta video deb shunchalik obunachi ko'paydi. Like ham ko'paydi. Akka bittasini qo'yamiz. Ho, yoqda yashil bor ekan. Masalani to'plash kerak xullas. O, qizil. Hatta yo'q. Demak, mayada bor. Aytdim-ku mana sariq. Olinmay. Ana bo'ldi. Buni lekin ingliz tilini biladigan odam o'ynash kerak. Men ingliz tilini bilaman. Lekin videolardan ko'rib o'rganib ketganman ba'zi joylarda. Uni bratimiz nima qilyapti biz poylab? Yaxshi, hozir ona qizil qo'limiz olib beradi. Biz bitdan suramiz. Kelyapsanmi, ey? Ke qizil qo'limni, ey. Yaxshi, qizilni ham oldik, endi mana ishga tushiramiz. Eshikni ochish uchun. Yaxshi, ketdik endi. Yur endi tezroq. Bu yerda ham elektrichество qilish kerak. Elektrda xullas. Men bunaqa galavolomkalarni bilib olganman. Ikkisida ham, uchinchisida ham. Endi to'rtinchisini ham bilmayman. Ochil endi mo tezroq bo'ldi. Bu yoqqa bесплатный ketaveramiz, chunki mo eskalator. Eskalatormi bilmayman. Shunaqa bu yer kattagina zavod. Ha, qo'rqib ketdi. Musor bo'lmaydi. Ay, yana musorlar tushdi. Eh, bu musorlar nimaga kerakina? Tavba. Mayli, endi tepaga elektrichestvani qilish uchun, ya'ni elektrni ishga tushirish uchun. Mana narsalar, mana kattagina narsalar. Ha, o'l. Bo'ldi, ha, bo'ldi. Xo'p. Men mana bunday qilib ovora qilib o'tirmayman, men bunaqa akrobatchiman. Bunday, bunday, bunday qilib qo'yamiz. Borib ishga tushiramiz, bo'ldi. Yaxshi, endi bunga poylaymiz. Bunday. U. O'zi ham yomon tushdida. Tayyorlanib turamiz. Hop. Endi mana uchovsini tushiramizda, bo'ldi. Kutamiz. Bilasizlar, mana kamera o'g'li. Prototip bizni kuzatib o'tiribdi. Nima men gulayapsan, ey? Gulayma. Hop, birinchisi ketdi. O, mana ketyapti. Endi sen kirib ketadi, to'g'rimi? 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 To'g'ri-da. Ha, ketdi. Yaxshi, endi molni ekan. Darrov, ha? Bu 1 minutda bitadigan narsa. Lekin mana eskalatorni kelishi qiyinda. Unchoq endi tezroq kelsangchi ya. Ha, endi ketdik. Bo'ldi, endi bitta bratimizni uchratamiz. Ana bo'ldi. Endi spokойно ketsak bo'ladi, lekin oldimizda. Assalomu alaykum. Bu endi kim bo'ldi? O, bratimizmi? Uy, brat, qalaysiz? Yaxshimisiz? Sani ko'rishmadik-ku. To'g'rimi? To'g'rimi, brat? Mayli, yaxshi qoling. Men ketdim bu yoqqa endi. Lekin bu yerda yana bitta bratimiz bo'ladi. Qaranglar, orqamizdan qo'l yurgan. Mayli, endi yuguramiz ekan. Qo'llashmachoq o'ynayapmiz biz. Lekin bu yer labirint, galavolomka desa ham bo'ladi. Qani, kelyaptim. Ha, kelyapsizmi? Bu yerdan op-op qilamiz. Ey, brat, kelyapsizmi? Chorpoy kerak emasmi? Men yaxshigina tag'onman lekin. Og'an lekin meni tutib oling. Ha, o'l. Ha, nima kelyapsizmi? Nam ochil tezroq. Ha, keling, brat. Meni ushlamoqchi shekilli, ha. Ha, kelyapsizmi? Ha, вот yaxshi qoling. Eh, bratimizni o'ldiramiz, xayr. Bo'l, oson. U yog'iga ketdik mayoqqa. Sakrab, o'ynab. Bo'ldi, уже o'tib bo'ldi. Endi u uychaga boramiz, uni qizil anaqaga, qizil gulga. Ochiling tezroq. Eh, endi haqiqiy sarguzashtlar endi boshlanadi. Videoni ko'rganingiz uchun rahmat. Obuna bo'lishni unutmanglar. Obuna bo'lib, like bosishni unutmanglar. Xo'p, opaxon, qalaysiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Siz ochish kerak shekilli. Mayli, hammaga xayr, xayrli tun.